Agar quyoshli dengiz sohilida dam olishdan zerikkan bo'lsangiz, dunyoning eng qo'rqinchli joylarini borib ko'rgan ma'quldir, deb yozdi Fox News. Lekin bu joylarga borish faqat dov yurak sayyohlar uchun tavsiya etiladi. Ana shunday joylardan biri qurib borayotgan Orol dengizi sohilidagi O'zbekistonning Mo'ynoq shahridir. Dunyoning 10 ta eng qo'rqinchli joylari ro'yxatida Mo'ynoq 7-chi o'rindadir. Mo'ynoq o'tgan asrning o'rtalarida Orol dengizi sohilidagi gavjum port shahri bo'lgan. Bugungi kunda Orol dengizining 90% qurib, dengiz tubi o'rnida paydo bo'lgan qumlikda zanglab yotgan kemalar sochilib yotibdi. BMT bosh kotibi Ban Ki-mun 2010 yilda O'zbekistonga safar qilar ekan, Mo'ynoq shahrini ham borib ko'rgan va o'shanda Orol dengizi fojiasi insoniyat fojiasidir degan edi Ban Ki-mun. Fox News telekanali tahlilchilariga ko'ra, Mo'ynoqdagi bu manzara Meksikaning Qo'g'irchoqlar oroli deb ataluvchi Choplimico oroli yoki bo'lmasa Ruminiyadagi yer tubidagi Saline Turde tuzkoni yoki bo'lmasa Parij biqinidagi 6 million odamning suyagi sochilib yotgan katagombalar dahshati oldida hech gap emas. Angliyaning shimoliy dengiz sohilida 2-chi jahon urushi davrida fashistlarning ehtimoliy bosqinidan mudofa maqsadida qurilgan Mansuel qal'asi ham dunyoning eng dahshatli maskanlari ro'yxatidan joy oldi. Bugungi kunda bu qala o'tmishning dahshatli sharpasi o'laroq Angliyaning shimoliy dengiz sohilida qad ko'tarib turibdi. Togodagi tumor bozori Fox News telekanali e'lon qilgan dunyoning eng qo'rqinchli joylari ro'yxatida 6-chi o'rinda turibdi. Dunyodagi eng yirik tumor bozori hisoblangan bu maskanda maymun kallasi yu kapcha ilonning suyaklaridan yasalgan tumorlarni sotib olsa bo'ladi. Kibrisning Varosha shahri ham dunyoning eng dahshatli maskanlaridan biri. 1974 yilda Turkiya orolga qo'shinini kiritganidan so'ng bu shahar aholisi evakuatsiya qilindi. Bugungi kunda o'lik shaharga aylangan Varosha qum sohili 1974 yilda qanday bo'lgan bo'lsa, o'shandayligicha quvlab qolgan. Xitoyning Shilin tosh o'rmoni dahshatli joylardan yana biri. Yunan viloyatidagi bu tosh o'rmon 160 kvadrat kilometrlik joyni egallab turibdi. Yana dunyoning yana bir dahshatli maskani Fox News jurnalistlariga ko'ra Texasdagi Jacob qudug'idir. Bu teshigi 4 metr bo'lgan quduqqa sho'ng'igan ko'plab g'avvozlar suv yuziga chiqa olmasdan o'lib ketgani aytiladi.